Shunaqa zamonga kelib qolganmizki, insonlar bir-biri bilan bir pasda qiyomatli do'stga aylanadi va bir pasda dushmanga aylanadi. Va er-xotin bir pasda muhabbatli bo'ladi bir-biriga va bir pasda bir-biridan nafratlanadi. Nimaga bunaqa bo'ladi desa, tez yuzaki xulosa qilishdan bunaqa holatga kelar ekan inson. Ya'ni siz do'stingizni, qanaqadir atrofingizga bir insonni tanlayotgan paytingizda, siz nima uchun buni tanlayapman, qaysi o'lchovlar bilan tanlayapman degan fikrga kelishingiz kerak. Qaysi o'lchovlar bilan tanlayapman degan bir o'lchovingiz bo'lishi kerak, aniq. Bo'lmasam siz noaniq tanlaysiz. Tez xulosa qilib yaqin ovorasiz va tez xulosa qilib nafratlanasiz. Bu yuzaki fikrlashdan. Shuning uchun ham inson kimnidir tanlayotgan paytda nima uchun buni tanlayapman deb aniq o'lchovi belgilab olish kerak. Va eng asosiy qoida shuki, bir insonni yaxshi ko'rsang, me'yorida yaxshi ko'r, bir kun yomon ko'rib qolishing mumkin va bir insonni yomon ko'rsang, me'yorida yomon ko'r. Bir kun eng yaxshi ko'rgan insoningga aylanishi mumkin.